Assalomu alaykum, Husanboy uz kanali a'zolari, qadri baland, qadrdon подписчик lar, Chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kuniga seshanba, 2025 yil 21 oktyabr. Xudo xohlasa, Qirg'izistondan yangi partiya bo'zaklarimiz kelgan. Videoni oxiriga ko'ringlar. Layk bosishni unutmanglar. Bir donadan laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna tugmasini bosib qo'yinglar, akalar. Mana bir juft angusi ham bor ichida, qadrli obunachilar. Akalar, xudo xohlasa, bo'zaklarni chiroyli qilib video обзор qilib beramiz, kelishtirib, chiroyli qilib, narx-navolarni zo'r qilib. Obuna bo'lmaganlar obuna tugmasini bosib, bloger emasmiz biz, ancha-muncha kamchilik, xatolar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Videoni oxiriga ko'rib, shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Доставка xizmatlarimiz bor, akalar. Chu. Xush. Mana, akalar. Qirg'iziston bo'zaklari. Kimga nechta kerak bo'lsa, shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar, chiroyli qilib, gaplashib, yo'lida qilib, доставка sini qilib olib borib beramiz. Akalar, anguslardan boshlaymiz mana. Narx navosini. Сразу narxiga o'taveramiz, sababi uzoq vaqt video qilishni kerak yo'q. Mana shu bittasi mana, akalar. Ikkinchisi mana. Bo'ylarini 1 metr плюс ga olinglar. 1.5 dan ham chiqishi mumkin. 1.5 плюс chiqishi ham mumkin bular. Sababi 1 metr плюс ga olsanglar, chicha balandroq boradi uylarga. Jupini olaman deganlarga 20 milliondan 40 millionga beramiz. Mana. Sherigini ham ko'rsataylik yoniga borib. Manonisi o'ta bo'lakchasi. Monisi ham вообще bo'lakcha. 100% toza emasdir to'g'risi, lekin angusda bular. Mana 20 dan 40 million so'mga olib borib yetkazib beramiz, akalar. Keyin bo'ladigan kelishtirib, oxirgi narxini aytyapmiz, iloji boricha haligi baland narxdan kelmayapmiz. Bonus narximiz ham bor, mana 12 million so'mga, xayrisi bor, kami bor. Mana bitta bo'zagimiz, mana, akalar. Yanidagisi 14,5 million so'm, sarig'i 14,5 bo'ldimi? 14,5 dan ikkita chiqarib bering degan akalarga mana monosini ham chiqarib beraveramiz. Mana bular 1 metrga olaverasizlar bularni, 95, 1 metrda atrofidagi bular. Xo'p, endi, akalar, bu yoqda qolganlarini ko'rsatamiz. Bu yerda eng arzoni 12 million so'mdan boshlanadi, tepasi 20 million so'mga dovur. 20 millionlik ham mana shu ikki anguslar. Mana, akalar, 30 tadan ziyod buqalar bor hozir bu yerda. Mana manolari ham bor, 1 yasharni atrofida, 1 yasharni u yoq bu yog'idagi bo'zaklar. Mana u tashqaridagi shvedga, mana shvedga mana shu bo'zaklar safar tushadi. 19,5 dan beringlar mana shunaqalariga. Bitta, ikkita, uchta oladigan akalar beshtagadan 19,5 dan beringlar. 10 ta tanlanglar, 19 dan beringlar. 15 ta tanlasanglar, 18,5 dan tanlanglar. Mana 20 ta tanlasanglar, 17,5, 18 dan tanlanglar. Bu yerda 35 tami, 36 ta mol bor, qadrli obunachilar. Chu, bular kecha kechasi tushgan. Chu, push, push. Charchab yotibdi mana. Yemoq ichmog'i, salomatchiligi, oyoq qo'llari hamma yo'g'i zo'r. Yashur pashur kasal kusalligi behijolat mollar, kasal kusali yo'q, sog'lom bo'zaklar. Mana hammasini bir joyga оптом sanayman deydigan akalar bo'lsa, vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Narxlarini 17 million so'mdan yetkazib beramiz. Mo ikki angusi ham ichida, u nariyadagi mana mo kichkintoyi ham ichida. 17 million so'mdan yetkazib beramiz, akalar. Vodiyda aytgan joyida shunday uy bo'lsa, robotini ochib qo'ysa, olib kelib baylab beramiz, akalar. Chu, husht. Mana. Chu, husht. Mana, akalar. Bo'zaklar hamma yo'g'i zo'r, sog'lom, sifatlari удар. Yemoq ichmog'iga mana kelsanglar, mana oddiy poxol yeyapti. Mana. Oddiy o'tli poxol mana bu. Sortlari, sifatlari, oyoq qo'llari hamma yo'g'i zo'r bo'zaklar. Endi ancha-muncha kamchilik, xatolar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz yana bir bor. Akalar, video oxiriga ko'ringlar. Xudo xohlasa, hammaga ma'qul keladigan bo'ldi. Bo'ylarini aytib o'tib ketmabmiz. 85-90 dan boshlab 1.5 ga dovir. 1.10 ligi ham bo'lishi mumkin endi ichida balkim. Shu ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Onlayn, offlayn savdolar bor. Доставка si vodiy bo'ylab bitta olsangiz ham, nechta olsangiz ham yetib boradi. Hammani chorvasiga, shu mehnatiga Xudoyim baraka bersin. Musofirda yurganlar ham eson-omon, sog' salomat oila a'zosini bag'riga yetib kelsin, akalar. Bir donadan laykni bosib, поддержка ni kuchaytirib turamiz, akalar. Kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.